Benim ismim Bahromjon. Ben ushbu Marg'ilon shahridagi raqamli texnologiyalar markazi direktoriman. Hozirgi kunda sig'imi bo'yicha 120 nafar ish o'rnini tashkil etyapti. Jami sig'imi esa 2 qavatli binoni 300 nafar o'quvchi, talaba va rezidentlar sig'imini tashkil qiladi. Bundan tashqari ushbu raqamli texnologiyalar markazimizning asosiy maqsadi hozirgi kunda 7 sinfdan 11 sinfgacha bo'lgan maktab o'quvchilari hamda undan tashqari maktabdan tashqari bo'lgan yoshlarimizni muhtaram prezidentimiz tashabbuslarida tashkil etilgan 1 million dasturchi loyihasida ularni o'qitish hamda ularni ichida aynan shu sohaga qiziqqanlarga yana ham chuqurroq bilim va ko'nikmalar tashkil qilgan holda keyingi yili viloyatimiz markazida davlat dasturi asosida tashkil etiladigan IT parkni Farg'ona viloyatidagi filialiga kadrlar tayyorlashdan iborat bo'ladi. Bundan tashqari ushbu markazimizga bemalol rezident sifatida IT mutaxassislari ham kelib, o'zlarining faoliyatlarini yuritishlari mumkin. Bundan tashqari yana markazimizda dasturiy ta'minot ishlab chiqish, veb sahifalar, mobil ilovalar yaratish, 1 million dasturchi uchun o'quv xonalari, elektron kutubxonalar va startup tashabbuslariga doir alohida auditoriyalar, bundan tashqari oliy ta'lim muassasalari bilan hamkorlikdagi ilmiy tadqiqot laboratoriyalari, sanoatni avtomatlashtirish, yoshlarimiz uchun qiziqarli bo'lgan robototexnika yo'nalishlari, kibersport, hozirgi kunda arxitektura, dizayn va video studiyalar mavjud. Bemalol yoshlarimiz o'zlarini qiziqtirgan yo'nalishlarda kelib, ushbu markazimizda o'z malakalarini oshirib, o'z faoliyatlarini rivojlantirishlari hamda yaratgan mahsulotlarini bemalol mahalliy bozorda yoki jahon miqyosida eksport qilib daromad olishlari mumkin. Oxirgi paytda hammamiz xabarimiz borki, freelancerlar yo'nalishi juda ham rivojlanib bormoqda va hozirgi kunda markazimizda ham coworking xonasida albatta freelancerlarimiz kelib, o'zlarini qiziqtirgan muammolarda har xil soha vakillari bilan muhokama qilib, bemalol yutuqlarga va o'zlari ishlari faoliyatidagi samaradorliklarini oshirishlari mumkin bo'ladi. Bizning raqamli texnologiyalar markazida IT Park'ning mahalliy Farg'ona viloyatidagi rezidentlar tomonidan loyihalar ayni damda amalga oshirilmoqda. Ulardan misol uchun Qo'qon shahrida tashkil topgan Girgitton loyihasi. Bu loyihada asosan mana pandemiya paytida barcha turdagi mahsulotlarda oziq-ovqatdan tortib narsa buyumlarga, kanselariya mollari, antiseptik vositalargacha yetkazib berish xizmatini yo'lga qo'ydi va 40-50 dan ortiq korxonalarni bankrotlikdan saqlab qoldi. Aynan ushbu loyiha ham hozirgi kunda shirkat faoliyatini yurgizmoqda. Qo'shimchasiga yana o'z tarixiga, qiziqarli tarixiga ega bo'lgan 3-4 tadan viloyatlarni birlashtirgan aqlli signalizatsiya tizimi avtomobillar uchun shu tizimni ham aynan farg'onalik yosh Azbek ismli yigitimiz o'ziga Xorazmdan, Buxorodan, Navoiydan o'z tengdoshlarini qo'shgan holatda yangi loyihalar ishlab chiqishgan. Ular ham o'zlarining 3-4 ta bir qator dolzarb loyihalari bilan ishtirok etishmoqda. Bundan tashqari Yekaterina degan ishtirokchimiz Clean City, ya'ni toza hudud nomli loyihalari ham hozirgi kunda Farg'ona viloyatida va butun respublikamizda keng targ'ib qilinib, soha korxonalari tomonidan qiziqish bildirilib, o'z tizimlarini o'rnatishmoqda. Ta'limga oid esa yoshlarimiz, o'quvchilarimiz uchun Tato Farg'ona filiali professor o'qituvchisi Aleksandr Garayev tomonidan Twiko robot o'yini, ya'ni Scratch dasturida bolalarda dasturlashga qiziqtirish uchun Twiko robot o'yini tashkil etildi. Ular ushbu dastur yordamida ham o'qituvchilar bolalarga qiziqarli bo'lgan shaklda, ya'ni geminizatsiya, o'yinlashtirish shaklida dasturlash tizimini o'rgatish mumkin bo'ladi. Bolalarga ham esa dasturlash fanlarini o'zlariga qiziq bo'lgan shu o'yin ko'rinishida bosqichma-bosqich o'rganishlari juda ham qulay va foydali deb hisoblanib kelmoqda. Shuning uchun barchalaringizni ushbu markazimizga tashrif buyurishlaringizni va qiziqtirgan yo'nalishlarda o'z bilim va ko'nikmalaringizni yana ham rivojlantirishlaringizni taklif qilamiz.